Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Aziz obunachilar, Farg'ona mashina bozori ochildi. Shu sababli keldik. Xudo xolasa video yoqadi deb umid qilaman. Yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling. Yaxshi videolar kutib qolinglar. Xudo xolasa variantga bankka oqtarib top chiqarishga harakat qildik. Video yoqsa like bosib qo'yasiz. Videoni boshladik. Obunachilarimiz uchun mana Next 2 avtomashinasi 2014-yilda ishlab chiqarilgan rangi oq svetda yurgani qancha aka? 88 000 km yurgan. Honda navrot qilgan ekansizlar-da aka. Xudo xolasa to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Hop, oldi orqani ochamiz. Davenskiga ham beraverasizmi aka? Davenskiga ham beriladi. Hop, ichki holatlari mana do'stlar, Malibu rullari o'rnatilgan, mexanika korobka, shu avtomashinamiz koja aralash material sidinalarimiz Lacetti bar o'rnatilgan. Oldi orqasini ossak. Aka, egalardanmi yo tirichilikdanmi? Egamiz dekonlardan, ha? Bo'ldi. Luks konditsioner, gidravlika, ekonom motorimiz, 3-chi pokolenya reduktorimiz, gidravlika, kraskasi tozami? Toza. Toza petnurli topka yo'q. Narxi qancha deyapsiz aka? 6800. 6800 kami bor. Xo'p, bo'ladi. Spoilerlar o'rnatilgan. Hop. Mana orqa ko'rinishlarini ham bitta ko'rsatib bersak, 100 talik temirmetan o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga orqasi mana. Poni shumka bo'lganmi aka? Poni navrot. Bo'ldi. Aka, narxini qancha deyodingiz? 6800. 6800. Buni bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Nasiyaga bermaymiz. Nasiya savdoga imkoniyati yo'q. Bank orqali bitqizishdi? Ha, aka, bayrami. Qanchaga bermaydi sir bo'lmasa aka? Birinchi bozori. Birinchi bozori do'stlar, jinni yo'lida qilib kelishtirib berasiz aka. Bozorlar jinni tashadi, endi ochildi. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz xolasa. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Ha do'stlar, navbatdagi Next 2 avtomashinamiz rangi qora svetda nechinchi yil aka? 2013 yili. 2013 yurgani qancha? 113 000. 113 000 km yurgan. Aka, egalaridanmi yo tirichilikdanmi? Egalaridan. Egalaridan dehqonlardan ekan do'stlar, mana ichki holatlari holati yaxshi xudo xolasa. Xo'p. Mana orqadan ko'rinishlari Damenskiga ham beraverasizmi aka? Beraveradi. Damenskiga ham beriladi. Xo'p, 100 talik temirmetan o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga aptechka oglushitель bu yerda ko'rganlaringizdek mana zapaskasi bor, yurgan tushgan taylari butun, orqalari mana choklari butun holatda xudo xolasa. Oldi orqasi, oldi ham butunmi? Oldi ham butun. Kraskasi nechi foiz? Kraskasi yo'q, petnurli topka? Yo'q. Yo'q. Ekonom motor, Atlon akkumulyatorimiz, yaxshi holatda gidravlika, 3-chi pokolenya reduktorimiz. Motor moy yemaydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Motor moy yemaydi. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini 6000. Jinda tikkayu, yo'lida qilaylik aka. 5.5 000. 5.5 000 atrofida. Atrofida. Xudo xolasa boshqa mashinaga barterga? Yo'q, barterga yo'q. Bo'lib berish variantga? Yo'q. Bankkachi? Yo'q. 2 oy 3 oy ajdana qilib bering aka. Yo'q, yo'q. Faqat naqd pulga kelishlar ekan do'stlar, egalaridan dehqonlardan yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Kraskasi toza ushbu avtomashinamizni. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Ishlab chiqarilgan rangi oq svetda Next 2 avtomashinamiz qancha yurgan aka? 202 000 km yurgan ushbu avtomashinamiz davrasiga ham beraverasizmi aka? Davenskiga berilaveradi. Aka, egalardanmi? Egalardan. Xo'p, avto sistemani sirasi o'chiramiz. Holati mana Lacetti bar, chexol poli qilingan ushbu avtomashinamizga. Oldi orqasini ochamiz. Xo'p desak, egalardan, dehqonlardan ushbu avtomashinamiz. Hadavoylari yaxshimi? Zo'r. Hadavoylari zo'r deyilyapti. Oba. 1.6 Dons motor, 3-chi pokolenya reduktorimiz, gidravlika, akkumulyatorlarimiz hozir. Hozir ko'rinmadi. Yaxshi akkumulyatorlarimiz? Zo'r, yangi. Zo'r yangi qo'yilgan deyilyapti. Hop. Hozir ochib o'ramiz. Yo ochildimi? Kraskasi qanaqa ekan? Toza. Toza ekan. Hop. 100 talik temirmetan o'rnatilgan zapaska damkirat kuluchimiz. Zapaskamizni tizig o'chgan xolos. Mana choklari do'stlar, ko'rindigi umiddaman. Orqa choklari butun. Petnorex topka? Yo'q. Yo'q. Narxini qancha deyapsiz aka?
5 yarımdan tüş veriladı. Kaçı verilmedi zeki? 52'ye verilmedi. Yani naksana seket poladı mı? Geliş aldı. Geliş polişimiz mümkün eken dostlar. Başka maşinaki bertergin köniyeti var mı? Yok, yok. Yarım pulumuz naht bulu koyganı var yani ki? Bank orkali bit kız işgeci? Yok, yok. Fakat naht bulge gelişler eken dostlar. Boz online'i versen ki sağ ol ile. Abunatçılarımız için Nexi 3 hafta maşinası 2019. 2017 Kırım'ın yürgen Nexi 3 hafta maşinamız. Magikar pultlarımız var. Uşu bu hafta maşinamızda Bru 5 motor. Avtomat karupka. Atlan akümlatör. ABS sistemimiz. Kondisyonerimiz. Taylar gece borakken. Hidrolikamız var. Uşu bu hafta maşinada. Balonlarımızı yaxşı kolattı. Hadavoyları yaxşı. Ki. Zor mana ichki holatlari navorotishni mana do'stlar 4-inch paysa avtomat mana ko'rindigan umiddaman mana yoppa ko'rinishlari oldi orqasini oldini ko'rdik orqasini ko'rib olsak endi xo'p tonirovka qilingan ushbu avtomashinamiz davirniskaga ham beriladimi aka davirniskaga ham beriladi zapaskalarimiz yurgan tushgan tamkirat kuluchlari bor xudo xolasa zadni vid передний камера bilan jihozlangan ushbu avtomashinamiz. Aka, kraskasi qanaqa aka? Kraskasi 40% aka. 40% qaysi detalda? Shopirdalar detallari, betonlari bor. Betonlari, shopir tomonda betonlari bor ekan, ichiga o'tmagan ekan do'stlar. Aka, tirichilikdanmi yo egalardanmi? O'zlaringiz mashinalarining egalaridan aka, na demak, a? Narxini qancha deyapsiz? 8000 deyapman, shu yerdaman. 8000 kami bor. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Faqat naqdga gaplashiladi, boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Yo'q, bankachi. Turimiz naqdga berishlarcha boshqa mashina olib qo'ygan bo'lsa, yuk to'lashib beradi. Naqd pulga kelishlar ekan do'stlar, qanchaga bermaydi sir bo'lmasa ekan? Bozor endi opchiqdim aka. Birinchi bozori, xudo xolasa, yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Xudo xolasa, bank orqali bitqizib olsangchi. Biz pulimizni naqdga berilsa bo'ldi, o'zlari. 10-15 kungacha uzilsa bo'lar ekan-da, demi? Xudo xolasa. Naqd bo'ladi, 10-15 kun kutiladi bank orqali. Boshida endi bir 3000 so'mda tursa bir hafta yig'ib berilsa bo'laveradi. 3-4000 bo'lsa do'stlar, bank orqali bitsalar ham bo'lar ekan, bir haftaga imkoniyati bor ekan. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Telefon nomer 91121 0998. To'g'ri obunachilarimiz uchun navbatdagi Nexi 3 avtomashinamiz nechinchi yil aka? 2019. 2019 yılda ishlab chiqarilgan, to'rtta balonimiz yaxshi holatda yurgani qancha? 38000. 38000 km yurgan mana do'stlar, ichki holatlari tirichilikdami yo egalardanmi? Tirichilikda. Oldi orqasini ochamiz. Do'stlar, hop, deganda spoilerlar o'rnatilgan ekan, shu avtomashinamizga mana spoilerlar o'rnatilgan. Oba. Hop, 100 talik temir meton, 90 talik temir meton o'rnatilgan. Zapaska damkirat kuluchi bor ushbu avtomashinamizda. Xo'p, zapaskalarimiz yaxshi holatda. Oldilarini ochamiz, orqalarini ko'rdik. Xo'p, kraskasi tozami? Toza. Chizilgan, qirilgan joyi? Yo'q. Yo'q. 3 pokolena reduktorimiz, 1.5 abion motor, atlan akkumulyatorimiz, gidrolika, ABS sistemamiz bor, ekomazellarimiz ham bor ekan. Xo'p. Aka, narxini qancha deyapsizlar? Narxini 8.5 deyapmiz, kelishamiz. 8.5 kami bor, jinda tikkayu yo'lida qilaylik endi, tog'a. Yo'lida qilib berasizsa, kraskasi toza ekan, yurgani oz ekan. Yurgani oz, deyani ham yo'g'i bor. Xudo xolasa ham yo'g'i bor. Qanchaga bermadingiz sir bo'lmasa? 8000ga. 8000ga berilmadi, jinda qo'shilsa ketadi. Boshqa mashinaga barterga? Kelishamiz. Kelishamiz, 1000-2000 pulimiz yetmay qolsa jinda varianti-chi? Yo'q, naqd sotib bank orqali bitqizsangchi bo'lmasa. Bank orqali bitqizish imkoniyati bor ekan, yetmaganini bank orqali bitqizish imkoniyati bor ekan do'stlar. Faqat naqd pulga sotilar ekan. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun Lacetti avtomashinasi nechinchi yil aka? 2013-yil. 2013 yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? Yurgani 154000. 154000 km yurgan ushbu avtomashinamiz do'stlar mana. Hop. Toza petnor ixtobga yo'qmi? Ana olmasa, chizilgan qirilgan joyi ham yo'q, xudo xolasa. Agar bir dona jilli petno top fosachi. Xudo xolasa chiqmaydi. Bo'ldi. Spoilerlar o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. Hop,
100 talik temir meto o'rnatilgan. Mana zapaska dam kiratkichimiz bor. Ushbu avtomashinamiz zavodskoy shumka bilan birga. Xolasa. Kraskasi toza deyilyapti. Lasetti avtomashinasi 1.8 lik motor, 16 klapanlik konditsionerlarimiz bor. Gaz zapravkamiz. Bu yerda hop gidravlika, 3-chi pokolenya reduktorimiz, ABS sistemalarimiz ham bor ushbu avtomashinada. Narxini qancha deyapsiz aka? 800 ming. Voy voy voy. Bozor endi ochildi deb chichaytiyapsiz, yo'lda qilaylik. Bo'lib 8200 dan tushib beramiz. 8200 dan tushib beriladi. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, naqdga sotamiz. Bo'lib berish varianti yo'ligachi? Yo'q. Faqat naqdga. 2-3 oyga yetmay qolganigachi? Beraveramiz. Imkoniyati bor. 1000-2000 yetmay qolganiga kelishdi imkoniyati bor. Bank orqali bitqizishdi? Bor iloji. İlojisi bor, xudo xolasa. Bozorlayni bersan aka, sog' bo'linglar. Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun mana Cobalt avtomashinamiz navbatdagisi 2014-yilda ishlab chiqarilgan, holati yaxshi holatda ushbu avtomashinamiz. Hozir old orqasini ko'ramiz, ichki holatlarini. Ushbu avtomashina o'zimizning akaxonlarimizdan yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Mana 119 000 km yurgan, ikkinchi paysi Aziya. Mana chexol poli qilingan ushbu avtomashinamiz. Old orqasini bitta ko'rib olsak, ana. Old orqasini ko'rib olsak, kraskasi toza deyildi bu ushbu avtomashinamizni. Xo'p. Mana 90 talik temir meto o'rnatilgan. Hop, hop, ochila qol endi. Ochila qol. Ochilmadi, chota. Orqalarini ko'rib olasizlar, do'stlar, ochilmadi. Ochishga harakat qildim, ochilmadi. Bitta qo'lda qiynaldim. Uzr. Kraskasi toza. Deyildi ushbu avtomashinamizni, balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Xo'p. 1.8 motor, 3-chi pokolenya reduktorimiz, gidravlika, derkor akkumulyatorimiz, ABS sistemamiz, konditsionerlarimiz bor ushbu avtomashinada. Xo'p. Buni faqat naqd pulga kelishiladi, kelishtirib beramiz deyshyapti ushbu avtomashinani. 77 kami bor deyshyapti. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Bank orqali ham bitqizib olishimiz mumkin deyshti. Bir qator bog'lanasizlar, do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Tagi Next 3 avtomashinamiz rangi oq svetda 2020-yilda ishlab chiqarilgan, 4-chi paysada saka diskalar qo'yilgan, navorot qilingan. Deflektorlar o'rnatilgan, rullarimiz boshqacha AMG. Ushbu avtomashinamiz o'zimiz akaxonlarimizdan tretchilikda. Mana bu tomondan ko'rinishlari do'stlar, avto sistemamiz ishlab ketib qoldi. Mana oyna ko'targichlarimiz bunday navorot qilingan. Shu avtomashinaga sirasi ichki holatlarini bitta ko'rib olsak endi. Oba, avtomatni ko'rdilaring, degan umiddaman. Xo'p, zaytli vet передний kameralar bilan jihozlangan. Nomerini ko'rsatmayman deyishgan, shu sababli 100 talik temir meto o'rnatilgan. Zapaskamiz tushmagan, yurmagan damkirat kuluchimiz bor ushbu avtomashinamizda. Ana, yopib oldik. Avto sistemani o'chirib bo'lmadi shu sababli. Mana biroz navorot qilingan ushbu avtomashinamiz. Mana juda ham ideal holatda. Bo'lganda ham mechanik pultlari ham bor ekan, 1.5 abyom, 16 klapanlik. 3-chi pokolenya reduktorimiz, o'zimiz zavodskoy akkumulyatorimiz, ABS sistema, gidravlika, konditsionerlarimiz bor ushbu avtomashinada. Aka, narxini qancha dedingiz? 11 000 dan tushib beriladi. Kraskasi toza, petnorex topkasi yo'q. Boshqa mashinaga barterga? Faqat naqdga variant imkoniyati yo'q. Faqat naqdga kelishlarga bank orqali bitqizishchi. Dehqonlardan. Dehqonlardan ekan do'stlar. Faqat naqd pulga kelishlarga. Bozorlayni bersan aka, sog' bo'linglar. Mana do'stlar, navbatdagi Nexi 2 avtomashinamiz, ushbu avtomashinamiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan, 270 75 000 ekan yurgan ekan. 3 talik temir meton, orqalari juda ham butun ekan. Men o'zim ko'rdim do'stlar, o'zimga ham yoqdi shu mashina. To'g'rirog'ini aytganda qiziqtirdi ushbu avtomashina. Hop, zapaskalarimiz yaxshi holatda, biroz tiziq o'chgan xolosi bo'lsa. Kraskasi atbatida deyildi. Kraskasi atbatida bor. Davinskiy ham berilar ekanmi? Yo'q, granitda bitadi. Granitda bitadi ishimiz. Hop. Oldi orqasini ochmadik. Shunday ko'rinishida ko'rsatib beramiz do'stlar. Bu yerda ozgina bor ekan, bu yerda kraska. Mash qanotda bor ekan. Xo'p. Narxini qancha deyapsizlar? Narxini 4800 dan tushib beraman. 4800 dan tushib beriladi. 4800 dan tushib beriladi. Aka, 4.5 da atrofida bitib qoladimi, yengilroqsa? Tevaroqda. 4.5. Narxi yaqin aytyapmiz. Jinda qo'shilsa ketadi o'sha 4.5 da. Xudo xolasa.
oxirgi suvakka taqalgani 4.5 bersak-chi? Yo'q, yo'q, işte aytayapman, o'sha ham 4.6 ga beramiz o'shunda. Boshqa mashinaga barterga? Mayli, chiqishaversin. Devolar o'zi Tikyo'dan tevasiga. Tikyo'dan Matiz bo'ladigan bo'lsa, Spark, Nexia'mi. Ular Tikyo'dan tevas. Kelishaveradi, xolos. Kelishaveradi. Bank orqalik? Bank orqali, bank qolishaveradi, bank qilish nimani klient o'zidan. Xudo xolosa. Bo'lmasa aka, nima qilsa-chi, 1-2 oyga yetmay qolsa, bir 1000 yetmay qolsa, 1-2 oyga ajlanasi. Unisini-chi? 1000 yetmay qolsa, kelishamiz haqiqatda, rostdan. Bundan oshib ketadigan bo'lsa, endi kelishalmay qolamiz. Bo'ladi aka, xudo xolosa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. 13 ga. Kobalt so'ragan obunachilarimiz uchun Kobalt avtomashinasi 2013-14 avtomashinamiz. Maloshni svetda yurgani qancha aka? 550. 550 ming yurgan, motor bo'lganmi? Motor bo'lmagan. Obuna. Tortishlari yaxshi, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Mana yurgan kilometrlari, mana ichki holatlari chexol poli qilingan barlari bor. Ushbu avtomashinamiz 2-chi paysa. Ha, prostoy. Prostoy. Hop bo'ladi. Hop. Balonlarimiz yaxshi deyarlik. Arendani hisobida kelishib o'ramizmi, xudo xolasa? Hop. Bo'ladi. Variant imkoniyati bor. Hop bo'ladi. 1.5 abyom 16 klapanlik standart tormoz gidrolik akkumulyatorlarimiz. Yaxshi. Yaxshi. Hop, 5 konditsioner prostoy ekan-a. Oldi orqasi, kraskasi. Kraskasi 20-30%. Qaysi detalda aka? Qanat. Qanatlarida ozgina bor. Karnizda bor deyilyapti. Magic Edge carpultlarimiz bor ekan do'stlar. Orqalarini bitta ko'rib olsak, spoilerlar o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga mana tayyor kaliti bilan milla turibdi. 100 talik temir meta o'rnatilgan. Xo'p desak, mana zapaskalarimiz bor. Yurgan tushgan yetib olishga bemalol yetadi, xudo xolasa. Xo'p. Lanjronlar butunmi? Butun. Lanjronlar butun. Aka, boshiga qancha beramiz? 1400 beriladi. Oxiri suvakka taqalgani qancha beramiz boshiga? Oxiri 1200. Oxiri 1200 beriladi. 1 yil, 2 yil variant. 3 yil, 350 dollardan o'ziga qolib ketadi. 350 dollardan o'ziga qolib ketishga. Toshkentga qatnasa ham bo'laveradi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga kelishaveradi. Kelishaveramiz, misol uchun Tikyo berib turib, oy-moyiga 350 dollardan bersa ham bo'laveradimi? Bo'laveradi. Imkoniyati bor, xudo xolasa. Bunga bank berilmaydimi? Bo'ldi. Bo'ldi. Bozorlaringni bersin. Yo'lda qilib kelishtirib berasizlar, xudo xolasa. Kelishaveramiz. Xudo xolasa. Любой variantga kelishaveramiz. Xudo xolasa, bo'ldi, gap yo'q. Bozorlaringni bersak, sog' bo'ling. Navbatdagi siz kim bo'lgan? Nechinchi yil? 13. 2013. Xo'p bo'ladi. 2013-14 yurgani qancha? Gentra'mi? 166 ming yurgan Gentra avtomashinamiz. Saka diskalik, to'rtta balonimiz yaxshi, xudo xolasa. Hadovlari yaxshimi aka? Yaxshi. Hadovlari yaxshi. Lacetti'di Gentra qilinganimi? Yo'q. O'zi Gentra. Xo'p bo'ladi. Mana ichki holatlari, oyna ko'targichlari. Ko'ramiz, poliglar tashlangan shu avtomashinamizga. Mana yoppa ko'rinishlari, do'stlar. Xo'p bo'ladi. Ikkinchi paysa. Shunaqami? Lux kanisani ham bo'ladi. Bo'pti. Iya. Qani zapaskamiz? Kelishsa olib beriladi, davinskiga ham beraverasizlarmi? Davinskiga ham beriladi. Xo'p bo'ladi. Kraskasi nech foiz? Kraskasi 20% shog'roq. 20% cha. Orqoldi, kalta yemagan deyilyapti. Kraskasi atpatida bor deyilyapti. Magic carpultlarimiz bor ekan, 1.5 abyom motor, ABS sistemamiz, gidrolika. Hop, akkumulyatorlarimiz yangi holatda. Benzinda harakatlanadimi? Benzinda harakatlanar ekan. Xo'p bo'ladi. Narxini qancha deyapsizlar buni? 7.5 ming naqd pulga. Bo'lib berishgachi. Bank beramiz. Bank qilib berish imkoniyati bor. Misol uchun nech pul boshlanishiga? 3300 ga. Boshlang'ich 3300 ga berilar ekan. Bunisi variant, bunisi esa bank. Shunaqa. Boshqa mashinaga kelishaveramiz. Buni ham variantga kelish imkoniyati bor. Boshiga qancha bersa bo'ladi variantga? 3300 variantga berilar ekan do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Boshqa mashinaga barterga ham imkoniyati bor. Bank orqali kelishdi ham imkoniyati bor. Bozorlaringni bersan aka, sog' bo'linglar. Telefon nomer 0021 91653 0020. Bunachilarimiz uchun Nexia 1 lardan boshladik do'stlar. 2000
1996 yılda ishlab chiqarilgan egalardan dehqonlardan aka. Yurgani qancha? 37 ming qancha ham yurgan? Yo'g'i. 37 ming emas, 380 ming yurgan ekan. 380 ming kilometr yurgan, poliglar tashilgan motor bo'lganmi aka? Motor bo'lmagan. Motor asqotimiz yo'qmi? Balonlarimiz o'tmayapti. Holati yaxshi, zo'r deyilyapti. Davenskiy ham beraverasizmi aka? Davenskiy ham beriladi. Orqalarini ochib berdik, ko'ramiz, hozir oldini ochib berishadi. Bungacha orqalarini ko'rib olsak biz. Tak, bu yerda teshigimiz bor ekan mashinada. Xo'p, 100 talik temir meta o'rnatilgan. Puliga yarasha mashina ekanda, xudo xolasa, yengiroq qilib berar ekansiz aka. Zapaskamiz bor, yurgan tushgan, holati yaxshi. Tiziq o'tgan, yetib olishga yetadi, xudo xolasa. Xo'p, 3-3 pakalenar reduktorimiz, gidravlika, akkumulyatorlarimiz yaxshi. Xo'p, motor moy yemaydi, holati yaxshi, xudo xolasa. Motorga gap yo'q deyilyapti. Bu qatti mashinasi aka? Marg'ilon. Marg'ilonning mashinasi. Narxini qancha deyapsiz aka? 3700 ozgina kami bor. Internetga jicha tikka aytmang aka, yo'lida qilaylik. Kelisham. Qanchaga bermaydi sir bo'lmasa? 34 ga berilmadi. Shuni atrofida kelishib olamizmi? Shuni atrofida kelishib olamiz, boshqa mashinaga batterga? Yo'q. Imkoniyati yo'q. Faqat naqdga jinda yetmay qolganiga variant qilsachi. Variantga imkoniyati bor ekan do'stlar. Bank orqali bularga bank beradimi? Bank bersa kelishaveramizmi aka? Bank orqali ham kelishni imkoniyati bor. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Sizlarimiz uchun mana Spark avtomashinasi 2015 yilda ishlab chiqarilgan avtomat ko'ringlarchi do'stlar. Yurgani qancha aka? 132 ming kilometr yurgan, balonlarimiz yaxshi holatda. 3-chi paysa tashqari, o'sha 4-chi paysa yo, ushbu avtomashinamiz avtomat do'stlar. Hop, egalaridanmi aka yo tirchilikdanmi? Egalaridan toza dehqonlardan ekan do'stlar, mana avtomat. Bo'lganda ham o'zim ham jindek qiziqdim, ushbu avtomashina yengilroq aytilyapti. Poliklar tashalgan ushbu avtomashinamizga. Hop. Davenskiyga berilaveradimi aka? Davenskiyga berilaveradi. Shaffof temir meta o'rnatilgan. Dokumentimiz shu yerda bitib turadi, xudo xolasa. Zapaskamizni kelishsak, olib beriladimi? Olib berilar ekan, xo'p bo'ladi. Kraskasi qanaqa? Kraskasi polni sepilgan. Xo'p bo'ladi. Ichiga o'tmaganmi? Holati yaxshimi? Butun. Xo'p, gidravlika, kondisioner, ABS sistemamiz yo'q ekan. 2015. Xo'p. Akkumulyatorlarimiz yaxshi. Yangi akkumulyatorlar deyilyapti. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Old orqasi butun, lanjeronlari butun, ha, ushbu avtomashinamiz. Hop, narxini qancha deyapsizlar? 5200 ozgina tushib beramiz. Naqd jazmani bo'lgan bo'lsa 4,5 ga berib yuborasizmi aka? 5 tancha tushib beradi. 5 tancha beriladi, boshqa mashinaga barterga? Yo'q. 2 oy 3 oy yetmay qolganiga variant qilsachi. 1000 Min pul bo'lsa, misol yetmay qolsa, kelishib olaveramizmi? Kelishib. Bank orqali. Bank orqali ham kelishning imkoniyati bor, boshqa mashinaga ham imkoniyati bor. Ajdanasi ham bor, xudo xolasa. Ozroq ajdanasi ham bor. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Navbatdagi Spark avtomashinamiz 2011 yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha aka? 111 ming kilometr. Ochib bersa aka. Hop, balonlarimiz yaxshi holatda, ana ochib berildi ushbu avtomashinamiz. Egalardanmi yo tirichilikdanmi aka? Mexanika korobka, o'sha korobkamiz mana. Aka, egalardanmi yo tirichilikdanmi? O'zimizda egasi. Egalardan, dehqonlardan, xudo xolasa. Oldi orqasini ochildi, ko'ramiz. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi yo'q, toza Davenskiy ham berilaveradi. Davenskiy ham berilaveradi, shaffof temir metan, 65 talik zapaskalarimizni olib kelgan ekan, gaz o'rnatilganda. Yeshicho kelishib olsa qo'shib beriladimi? Ha aka. Olib beriladi zapaskasi. Xadovlari yaxshi? Hamma yo'g'i yaxshi. Xo'p, gidravlika ushbu avtomashinamizda. Xo'p. Dekor akkumulyatorimiz o'sha Toshkent motorda bu, ha? Toshkent motordan 3-chi pakalenar reduktorimiz mana. Aka, shilingan qirilgan joyi? Yo'q aka, hamma yo'q toza. Hamma yo'q toza. Petnor xitobga yo'q, xudo xolasa. Toza dehqonlardan do'stlar, narxini qancha deyapsiz aka? 5000 dan tushib beradi. 5000 dan jinda tushib beriladi, boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Qanchaga bermadingiz aka sir bo'lmasa?
Endi chiqyapmiz aka bozor. 4 1/2 da atrofida berib olasizmi? Echcha qo'shilsa ham. Jinda qo'shilsa, boshqa mashinaga imkoniyati yo'q. Bo'lib berish varianti yo'qmi? Yo'q. Ajdanasiga 2 oy qilib bering aka. 1 oyga bo'lsa. 1 oyga bo'lsa kelishaveradi, bankka ham kelish imkoniyati bor ekan, xudo xolasa. Xudo xolasa bozorlaringizni bersan aka, sog' bo'linglar aka.